Voy, magazinimiz bir ham go'zal ochilgan. Assalomu alaykum, opa singillarimiz, omonmisiz? Toshkent shahridagi magazinimizda shunaqa yorug', assortimentlari ko'p, mazza qilib har qanday tadbiringizga libos topasiz. Biz ayollarni og'riqli nuqtasini topganmiz, ya'ni 25+lar to'g'ri shu yerga kelaverasiz. Qizlarimiz uchun ham bor, ammo ko'proq assortiment siz uchun. Opa singillar, ro'mol o'raydigan opalarimizga juda chiroyli liboslarni olib kelganmiz. Yosh tanlamaydi, sizni yoshingizni -10 yoshga ko'rsatadi. Navbatdagi libosim esa Lamirach firmasidan, shunaqa chiroyli, 40 dan 42dan, a qizlar, 42dan 48gacha razmeri bor. Buni egnimda esa 42si, cho'ntaklari ham shunaqa chuqur tikilgan ekan. Значок idan bilsangiz bo'ladi, Lamirachga bu shoyi ipak bo'ladi. Kiysangiz qizdirib yubormaydi, ichi chunki xbli bo'ladi, yuqori qismi shunaqa shoyi bo'ladi. Mazza turadi ustingizda, bitta olib kiyishni tavsiya qilib qolaman. Narxi 1 199 000 so'm. Доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi.